Tarixiy manbalar va ko'zimiz bilan hozirgi kunda ham ko'radigan ayrim qadimiy me'moriy obidalar bizni hanuzgacha ularni insoniyat ko'rganligi yoki ko'rmaganligi to'g'risida ikkilantirib qo'yadi. Masalan, oddiy misol sifatida qadimiy Misr ihromlarini va piramidalarni olaylik. U davrda hozirgiday texnika bo'lgan emas-ku. Davrlarga ko'ra aytadigan bo'lsak, insoniyat hatto hozir ham bunday me'moriy obidani barpo eta olmaydi. Piramidalarning toshi shu daraja bir-biri bilan zich yopishtirilganki, ular orasiga bu yerni ishg'ol qilgan sarkarda Napoleon Bonapartning qilichini tig'i kirmagan. Ularning og'irligi esa e'tibor bering, 1,5 tonna. Shu darajada ko'zgu kabi tep-tekis toshni hech qanday texnikasiz 150 metr balandlikka ko'tarib qo'yish mumkinmi? Yana faqat qo'l kuchi yordamida. Bu kabi jumboqlarga oid savollar nafaqat bularni birinchi yoritadigan va jahonga jar soladigan matbuotchilarda, balki olimlarda ham talaygin. Yana shunday mavzular ham borki, bu mavzu oldingilardan ham hayratli va jumboqlidir. Ayrim olim va tarixchilar yer yuzida bizgacha xuddi bizday, ammo bahaybat va ulkan odamlar yashagan degan fikrdalar. Diniy kitoblarning ayrimlari ham ushbu fikrlarni ma'qullaydi. Xususan Injil va undan qadimiyroq deya e'tirof etilgan Mahabharata va buddizm diniga taalluqli diniy asarlarda ulkan odamlar haqidagi boblar yoki hikoya va misralar tez-tez uchraydi. Ushbu fikrlar isboti esa 20-asrga kelib, aniqrog'i 1914-yil 28-iyunda topilgan. Olimlar Latin Amerikasida, to'g'rirog'i Peru tog' tizmalaridan birida qazish ishlarini olib borayotgan paytda juda hayratlanarli kashfiyot qilishdi. Ular Peru tog'laridan birida uzunligi 11,5 metr bo'lgan inson suyaklarini topishdi. Qiziqarlisi shundaki, suyak bilan birga ular insoniyatga atalgan nomani ham topishgan bo'lib, unda yozilishicha ushbu suyak topilgandan keyin odamzod uchun noxush voqea ro'y berishi kerak bo'lgan va bu fojia ro'y bergan ham. Ya'ni topilma aniqlangan kuni Birinchi jahon urushi boshlangan. Bu va shunga o'xshash sirli mavzular mudom biz uchun noma'lumligicha qolmoqda. Ulkan odamga taalluqli yana bir topilma 1930-yil Avstraliyadan topilgan 71 va 83 santimetrli oyoq izlaridir. Mutaxassislarning aniqlashicha mazkur oyoq izlari sohibi 4,5 metr uzunlikka ega bo'lgan. 1985-yili 68 mm'li odam tishining topilishi ulkan odamlar tarixini yana davom ettirdi. Bu safar mutaxassislar mazkur tishlar egasi 8 metr bo'lgani haqida xulosa berdilar. Yaqin-yaqinga kelib 2007-yilda Hindistondan bahaybat odamning suyaklari topildi degan sarlavhali maqola va rasmlar internetda Wars 100 saytida paydo bo'ldi. 2010-yilgacha bahs va muzokaralar, matbuotchilarning bu to'g'risidagi maqolalari butun dunyo arxeologlarini Hindistonga chorladi va bu harakatlar shu yili 2010-yil bu Wars 100 saytidagi suratlar qalbaki degan xulosa bilan yakunlandi. Hanuzgacha ulkan odamlar bo'lgan va bo'lmaganligini aniq isbotlaydigan ma'lumotni hech bir olim va mamlakat yoki ommaviy axborot vositalari oshkor etmagan. Shunday ekan, ulkan va bahaybat odamlar bizning bilishimizcha afsonaligicha qolmoqda.